Anor. Uylar to'la non, ochna xorim bolam. Ariqlar to'la suv, tashnay zorim bolam. O'tmishdan. Turobjon eshikdan hovliqib kirar ekan, qalami yaktagining yengi zulfinga ilinib, tirsakkacha yirtildi. Uning shashti qaytdi. Jo'xori tuyayotgan xotini uning qo'lidagi tugunchani ko'rib, kelisopni kelining ustiga qo'ya chopdi. Keli lapinglab ag'anadi. Chala tuyulgan jo'xori yerga to'kildi. Turobjon tugunchani orqasiga bekitib tegishdi. Akajon degin, akajon, jon aka, nima berasan? Umrimning yarmini beraman. Turobjon tugunchani berdi. Xotini shu yerning o'zida eshik oldida o'tirib, tugunchani ochdi-da, birdan bo'shashib ketdi. Va sekin boshini ko'tarib, eriga qaradi. O'z qilmishidan girdiyib turgan Turobjon uning ko'zida chiqqa yosh ko'rib, "Nima ekanini bildingmi?" dedi. "Asalarning uyasi. Turgan bitgani asal. Mana, mana, sıxsang asal chiqadi. Bunisi oq mum, harom emas. Shimsa ham bo'ladi. Chaynasa ham bo'ladi." Xotin yengini tishlab bir nuqtaga qaragancha qoldi. "Yo qudratingdan ishonmaydi-ya," dedi Turobjon. Keltirgan matoyini titkilab, "Mana, chaynab ko'r, ko'rgin. Bo'lmasa innay keyin degin." Turobjon qizardi. U bir zamon betob o'rtog'ini yo'qlab, yeltgan tarvuzini bemaza chiqqan bo'lsa kerak, sigirning o'xirida ko'rib shunday xijolat bo'lgan edi. Hovli yuzida aylanib yurgan oqsoq mushuk to'kilgan jo'xorni iskab ko'rdi. Ma'qul bo'lmadi shekilli, Turobjonga qarab, "Shikoyatamiz, miau," dedi. "Tur jo'xoringga qara. Uni ko'r, mushuk tegdi." Xotin turayotib baralla yig'lab yubordi. "Bu yer yutkur qanday balo ekan. Odamlardek gulotiga, tuzga, kesakka boshqorong'i bo'lsam-chi?" Turobjon do'ppisini boshidan oldi va qoqmoqchi bo'lganida ko'zi yirtiq yengiga tushdi. Yuragi achidi. Endi 3-4 suv yuvilgan, yangigina yaktag edi. "Axir boshqorong'i bo'l, evida bo'ldi," dedi do'ppisini qoqmasdan boshiga kiyib. "Anor, anor, bir qadoq anor falon pul bo'lsa. Sahar mardondan suv tashib, o'tin yorib, o't yoqib, bir oyda oladiganim 18 tenga pul. Akam bo'lmasa, ukam bo'lmasa." Er xotin tek qolishdi. Xotin jo'xorini tuyib bo'ldi. Uni kelidan tog'orachaga solayotib to'ng'illadi. "Havaska anor yedi deysiz shekilli." "Bilaman, axir nima qilay? Xo'jayinimni o'ldirib pulini olaymi? O'zimni hindiga garov qo'yaymi? G'alatimsan o'zing?" Xotin ovqatga unnadi. Erining "bosh qorong'i bo'l, evida bo'ldi" degani unga juda alam qildi. Xo'rligi keldi, o'pkasi to'ldi. Ovqat pishdi. Qozonning zangi chiqib qoraygan go'jaga qattiq ham rang kirgiza olmadi. Turobjon 2 kosa ichdi. Xotini esa hanuz bir kosani yarimlata olmas edi. Uning imillashini ko'rib, Turobjonning ko'ziga negadir oqsoq mushuk ko'rindi. Mushuk yirtilgan yengini esiga tushirdi. Avzoyi buzildi. Uning avzoyidan "essiz, jo'xori, qatiq, o'tin" degan ma'noni anglab, xotin ko'ngli tortmaslikka qaramasdan kosani bo'shatdi. Ammo darhol tomorqasiga o'tib, ko'zlari qizargan, chakka tomirlari chiqqan holda qaytdi. "Hali tug'ilmagan bolani yer yutkur dedingga," dedi Turobjon borgan sayin tutaqib. Xotin indamay dasturxonni yig'ishtirib oldi. Qozonga suv quyayotib, "eshitilar eshitilmas" dedi. "O'sha asalning puliga anor ham berar edi." "Berar edi," dedi Turobjon zaharxanda qilib. "Anor olmay asal oldim." "Albatta berar edi. Albatta anor olmay asal olgansiz." Mana shunday vaqtlarda til qotib, og'izda aylanmay qoladi. Mabodo aylansa, mushning xizmatini qiladi. "Ajab qildim," dedi Turobjon titrab. "Jigarlaring ezilib ketsin." Bu so'zunga qanday qattiq ta'sir qilganini faqat bosh qorong'i xotingina biladi. Turobjon bu gapni aytdi-yu, xotinining ahvolini ko'rib, achchig'idan tushdi. Agar izzat nafs qo'ysa, hozir borib uning boshini silar va "qo'y, xafa bo'lma, jahl ustida aytdim" der edi. "Kishining yuragini qon qilib yuborasan," dedi anchadan keyin.
Neyinki men asal olsam, asal otliqqa yo'q. Hali biz piyoda-ku. Xo'jayinga bir oshnasi sovg'a qilib kelgan ekan. Bildirmasdan o'zidan so'rab, ozrog'ini oldim. O'zi berdi. Tansiq narsa, xursand bo'larmikansan debman. Yo tansiq emasmi? Umringda necha marta asal yegansan? O'zim umrimda bir marta yeganman. Shokir Xo'ja qandolatchi asal qiyom qildirayotganda qozoniga ammamning jo'jasi tushib ketgandi. Shu jo'jani yalaganman. Turobjonning bu so'zlari xotinining qulog'iga notayin bir g'uldirash bo'lib kirar edi. Uning Turobjon bilan uy qilganiga 3 yil bo'lib kelayotir. Nazarida bu odam shu 3 yildan beri g'uldirab kelgan. Hozirgisi shuning davomida edi. Ittifoqo bu kun nima bo'ldi-yu 3 so'zni ravshanroq aytdi. Jigarlaring ezilib ketsin dedi. Olamda uning suyanchig'i eri, birdan bir orzusi anor edi. Birdaniga har ikkisi ham yo'qqa chiqdi. Xotin uyiga kirib ketdi. Anchadan keyin darchadan xarashuvla tushdi. Turobjon ham kirdi. Xotin darcha yonida bir tizzasiga boshini qo'ygan, qoramtil kulrang osmonga qarab o'tirardi. Turobjon tikka turib qoldi. Tokchadagi 5-chi chiroq xillab yonar. Uning atrofida katta bir parvona aylanar edi. Turobjon ham darcha yoniga o'tirdi. Shiftning qayerdir qars etdi. Qayerdadir kalta kesak chirqilladi. Turobjonning quloqi jingilladi. U ham osmonga, xira yulduzlarga qaradi. Masjiddagi keksa baqaderik orqasidan ko'tarilgan qizg'in o't ko'kka olovli iz qoldirib, juda yuqoriladi va go'yo osmonga urilganday chilparchin bo'lib pop etdi. Mushak dedi Turobjon. Mullajon qozining bog'ida. Mullajon qozi beshik to'y qilgan. Xotin indamadi. Shahardan to'ralar ham chiqqan, dedi Turobjon yana. Xotin yana indamadi. U Mullajon qozining bog'ini ko'rgan emas, ammo ta'rifini eshitgan. Bu bog'ni ko'z oldiga keltirib ko'rdi. Bog' emas, anorzor. Anor daraxtlarida anor shig'il. Choynakdek bo'lib ochilib yotibdi. Bitta mushak 3 mira dedi Turobjon. 100 ta mushak otilsa, bittangadan 100 tanga. Bir miridan kam 75 tanga bo'ladi. Er xotin uzoq jim qolishdi. Turobjon og'zini katta ochib, ham esnadi, ham uf tortdi. "Ma buni tik" dedi u yaktagini yechib. "Ma" Xotin yaktakni olib yoniga qo'ydi. Aftidan hozir tikmoqchi emas edi. "Bo'l" dedi Turobjon birpasdan keyin. "Ol, senga aytyapman. Ha muncha turtmasdan gapiravering. Tikib qo'yarman, muncha qistov." Turobjonning tepa sochi tikka bo'ldi. "Hay, sening dimoq firog'ing kimga? Xo'sh, nima deysan? Men sizga bir narsa deyapmanmi? Tikib qo'yarman. Har narsaga ro'zg'or achchiq bo'laversa qiyinroq bo'lar", dedi Turobjon yaktagini kiyib. "Kambag'alchilik, kambag'alchilik o'lsin." Xotin bu gapni shikoyat tarzida aytdi. Ammo Turobjon buni tani deb tushundi. "Nima, men seni olganimda kambag'alligimni yashirganmidim? Erkaboyga o'xshab chimildiqqa bir uning to'ni, kavush, mahsini kiyib kirganmidim? Bunday armoning bo'lsa, hali ham serpulroq odamga tek. İki tane anor uchun xotiningizni serpul odamga oshirgan uyaling." Bu gap Turobjonning hamiyatiga tegdi. Jigarlaring ezilib ketsin degani xotiniga qancha alam qilgan bo'lsa, bu gap Turobjonga shuncha alam qildi. "Ey hoy, anor olib bermadimmi?" dedi Turobjon mayin tovush bilan. Ammo bu mayin tovushdan qo'rqqili edi. "Sira anor olib kelmadimmi?" "Yo'q", dedi xotini birdan boshini burib. Turobjonning boshi g'ovlab ko'zi tindi. "O'tgan bozor kuni yegan anoringni o'ynashing olib kelganmidi?" "O'ynashim olib kelgan edi." Turobjon bilolmay qoldi. Xotinining yelkasiga tepib, so'ngra o'rnidan turdimi, yo turib keyin tepdimi, o'zini obrezning oldida ko'rdi. Xotin rangi oppoq, ko'zlarini katta-katta ochib, unga vahimali nazar bilan qarar va boshini chayqab pichirlar edi. "Qo'ying, qo'ying." Turobjon uydan chiqib ketdi. Birpasdan keyin ko'cha eshigi ochilib yopildi. Xotin uzoq yig'ladi. Eriga qattiq gapirganiga pushaymon bo'ldi. O'zini qarg'adi, o'lim tiladi.
yig'idan tolib tashqariga chiqdi. Qorong'i, uzoq yaqinda itlar xurar edi. Ko'cha eshigini ochib, u yoq-bu yoqqa qaradi. Jimjit. Guzar tomonda faqat bitta chiroq miltillar edi. Samovarlar yotgan. Qaytib uyiga kirdi. Tom orqasida xo'roz qanot qoqib qichqirdi. Ko'cha eshigi ochildi. Xotin to burilib qaraguncha Turobjon katta bir tugunni orqalab kirib keldi. U tugunni uyning o'rtasiga tashladi. Bir choyshab anor har tomonga yumalab ketdi. Bir nechasi obrezga tushdi. Turobjon xotiniga qaradi. Uning rangini ko'rib xotin qo'rqib ketdi. Bu qadar oqargan. Turobjon o'tirib peshonasini ushladi. Xotini yugurib oldiga keldi va yelkasiga qo'lini qo'ydi. Qayoqqa bordingiz? Dedi entikib. Nima qildingiz? Turobjon javob bermadi. Uning vujudi titradi. Thank you.